Bugun sun'iy intellekt hayotimizning deyarli hamma sohasiga kirib kelgan. Kimdir she'r yozdiradi. Ushbu mavzu bo'yicha yoshlar o'rtasida so'rovnoma o'tkazdik. Keling, birgalikda natijaga qaraymiz. Intellektda sizni hayratlantirgan eng katta narsa nima? Sun'iy intellektda ikki tomoni bilan hayratlantiradi: ijobiy va salbiy. Ijobiy tomonlariga tezkorligi, keyin sizga kerakli ma'lumotni butun dunyodagi ma'lumotlardan saralashi bo'lsa, salbiy tomonlariga ba'zan noto'g'ri javob beradi. Ya'ni siz nimani qidirgan bo'lsangiz, shunga qarab turib javob bera olishi mumkin. Internetdan unchalik ko'p foydalanmayman. Ko'pincha men Google'dan yoki shunaqa kerakli saytlardan, ya'ni to'g'ri informatsiya beradigan saytlardan foydalanaman. Albatta, ma'lumotlar oqimida chiroy kerakli ma'lumotlarni sun'iy intellekt orqali olganmiz. Sun'iy intellekt deganda men ChatGPTni tushunaman. Endi ko'proq ChatGPTni ishlataman. ChatGPT ko'proq yolg'on ma'lumotlar, xato ma'lumotlar beryapti. Shu meni hayratga solyapti. Unga ishonsa bo'ladimi yoki bo'lmaydimi? Sun'iy intellektdan har doim foydalanmaymizu, lekin odatda foydalanib turaman. Nima uchun? Sessiya paytida albatta kerak bo'ladi. Tezkorligi va tezkor javob berishi, ko'p ma'lumotlar berishi bilan hayron qoldim. Oxirgi marta sizni insoniy his tuyg'ular bilan to'ldirganmi? Yo'q, oxirgi marta sun'iy intellekt his tuyg'ular bilan to'ldirmagan. Hop, cho'kib qolgan paytingiz motivatsiya berishi mumkin. Umuman to'ldirmagan. Men ishonmayman sun'iy intellektga. Yolg'on hammasi. Yo'q. Chunki his tuyg'u, mehr haqida gaplashmayman, ko'proq ish. Ha, to'ldirgan, qayg'uga tushib qolgan paytim bir gaplashib turaman. Ba'zi joylarda yordam berishi mumkin, lekin his tuyg'ularda 100% uni dardiga darmon bo'lolmaydi deb o'ylayman. Sun'iy intellektda his tuyg'u yo'q. U siz uchun sevgi maktubi ham yozib berishi mumkin. Ammo soxta so'z bilan ko'ngilni olib bo'lmaydi.